Assalomu alaykum. Ancha bo'ldi aeroport chiqmaganimizga. Bugun ertalabdan transferimiz bor Gardensga, Toshkent Cityga. Mehmonlarni olamiz, shippa ketamiz. Assalomu alaykum. Welcome, bro. Assalomu alaykum. Yeah? My name is Muhriddin. I work company Royal Rentals. Welcome to Uzbekistan. Go, bro. Thank you. Let's go. Gardensga mehmonlarni olib keldim. Hozir olib chiqib ko'rsatib joylayman. Rus tilini biladigan ichida odam bor ekan. Ancha xursand bo'ldi odam. Mehmonlarni olib kelib joyladim. Mana брат lar joylashdi. Брат ruschani bilar ekanlar ozgina. Скажите, все нормально? Да, все понравилось? Отлично. Hammasi joyida, olib keldim, joyladim. Ketolmay. Спасибо, alhamdulillah.